Selamünaleyküm, hürmetli aboneciler. Siz hafta sonunda bana sizlere NQR90 şasisini abzor kubergendik. Şu videonu görüp gelişti. Maşinanı görüp gözlerimizde indi topşırış jarayonu. Hazır her döngüdeki topşırışımızdan aldın. Maşinamızı texnik görevden ötkizemiz. Malakalı ustalarımız var. Ustalarımızdan tekshiruvdan o'tkazib, hamma hujjatlarni to'g'rilab, rasmiylashtirib, albatta mashinani mijozlarimizga topshiramiz. Antomnazlar mana texnik ko'rigimiz. Malakali ustalarimiz albatta tushuntirishlar berishadi. Avtomobilimizni mijozimizga topshirishimizdan oldin texnik ko'rikdan o'tkazamiz. Texnik ko'rik nimadan iborat? Ya'ni dvigatelimizni, motor qismini, peshkalari, ya'ni moy surtganmi, sovut suyuqligi surtganmi, hamma yoqqa ishlatiladi. Peshkaga keyin hamma suyuqliklarni urg'uni tekshiriladi. Ya'ni bu yerda motor moyini urg'uni, gidravlik suyuqligi urg'uni ko'riladi, korobka moyini urg'uni, hamma zabit moyini urg'uni ko'riladi. Hurmatli obunachilar, mana 290 shassimizni topshirdik. Yaxshi kunlarga minishsin. Hammalaringizni siz hafta salonda kutib qolamiz, Samsung Afroda. Video ostida raqamlarimizni qoldiramiz. Sizga murojaat qiling va albatta sizga har qanday qiziqtirgan savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, salomat.